ajab emas, ne bo'lsa hamki barchasi sog' omon bo'lishligi bu eng asosiysi. Az 16-chi raqamda Jasur Hasanov, oldingi chiziqda jamoa sardori 22-chi raqamda hujumda Ro'zimboy Ahmedov harakat qiladi. Ulug'bek Baqoyevning tanlovi mana shundan iborat bugungi o'yin uchun. Hujumchi ortida yoki hujumchilar ortida Nurullo To'xtasinovni 8-chi raqamda, Hozir Musoyevni 28-chi raqamda ko'ramiz. Hujumda qira olamiz va ularning barchasiga bugungi uchrashuvda omad tilagan holda uchrashuvni arafasida. Eng qizig'i 72-chi raqamda 72-chi daqiqada maydonga qizil kartochka ko'rsatilganligi hozirgi hujum bilan Levchenkoni biroz xavotirga solayotgansa taqdim etiladimi yoki yo'qmi? Maydon egalari ana o'sha zarba biroz noaniq ketdi, lekin darvoza Bunyodkor esa hali hamon hisobni tenglashtira olganicha yo'q. Agarda bugungi uchrashuvda shu hisob saqlanib qolinadigan bo'lsa, ya'ni Surxon g'alaba qozonadigan bo'lsa, Surxon jamoaning wunderkind futbolchisiga aylanishga muvaffaq bo'lgan Nurullo To'xtasinov va hozir Azimboy futbolchilarda bo'ladi. To'laligicha mana bu vaziyatda uni Larin ta'qib etib bordi va Obid Jo'raboyev markazda paydo bo'lmoqda. Neft futbolchilari yaxshi keta olishdi. Fozil Musayevga nisbatan fol bor va bu sariq kartochka bilan tugallanyapti. Sivolat Nexayev. Neft futbolchilari tikka-takada zo'r o'tib ketgan edi hozir. Fozilni qulatdi. Yozib berilishi taxmin qilinmoqda. Emin holdinga ketyapti, keyin Humoyim Mirzo katta koridordan foydalandi va ofsayt yo'qmidi? Zarba yo'llandi. Ro'zimboy Ahmedov tikilgan ekan. Bu jarayon texnik holat hisoblanadi va ofsayt bor ekan, adashmasam. Ro'zimboy Ahmedov esa shuning 24-chi daqiqasida jiddiy standart vaziyat. Aminov, Toxonov zarba yo'llandi. Aniq ketdi. Bu chalg'itish qoyil maqom ishni amalga oshira olishligini ko'rsatishda davom etmoqda. Ruziyev xavfli vaziyat. Dastavval to'pis. Buxoroning hujumi Aminov. Qoida buzildi yo'q shu yerda. Ha. Edovni qulatgan edi Fozil. Hozir Humoyim Mirzo Aminov. Tikkanmikan? Boshini sarak-sarak qilib Abbos Toxonov to'pning oldida Humoyim Mirzoning zarbasi. Zarba anchagina xavotirlik Mirzo Aminov. Ko'rinishidan gol bo'lganga o'xshadi. Mana shu holatni ushlab qolsa ham Nurullo To'xtasinovdan ajoyib uzatma, bu yoqda esa darvozabon ham ishga aralashishga ulgurdi, ammo to'pni qabul qila olmadi. Xavfli vaziyat va Farg'ona jamoasi hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Yana Ulug'bek Hoshimov yetakchilik qildi, ammo mana bu vaziyatda Nurullo To'xtasinovdan boshlandi hammasi. To'p o'ng qanotga yetkazib berildi. Stoshich yugurib chiqdi, ammo joyiga qaytishga ulgurmadi va bu vaziyatda Ulug'bek Hoshimov raqib darvozasini boshi bilan aniq nishonga oldi. Umar Ahmadzodadan esa assist. Yana o'ziga xos ijroni ko'ramiz hozir. Demak, bu tayyorlangan variant deb aytib o'tmoqchi edim. Azimboy yiqilib tushdi, zarba uchun imkoniyat. Xo'p. G'ulomovdan uzatma bor. Darvozabon mushti bilan to'pni qaytardi, hujum esa davom etadi. Yana bir marotaba. Futbolchilari esa yaxshi o'ynadi. Nikola Stoishich. Stoishich. Ikkinchi safar ham to'pni qo'li bilan yubordi. Umar Ahmadzodaning, Abduhamidov va Ro'zimboy Ahmedov. Ulug'bek Baqoyev bosh murabbiy.
Neftchi darvozasini Akbar To'rayev qo'riqlayapti. O'yinchilar Andrey Mishenko, Alexey Larin, Zoir Jo'raboyev. Zarba va hozir Fozil Musayev adashmas. To'p yetkazib berildi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba! Gol! Hisob tenglashyapti. Buxoro futbolchilari Neftchi darvozasini ishg'ol etishga erishdi. 70-raqamdagi Aleksandr Stanislavlevich gol muallifi. Ana intriga qaytdi o'yinga. Boyagi gap Durang haqida o'ylashayotgan edi, qo'lga kiritishdi. Ana endi holat eskiligicha qoladi. Ofsayt yo'q. Uddaladi. Larin bu safar ulgurmadi. Ana vaziyatda Buxoroning qaysi futbolchisi yaxshi o'ynadi bilmadim, afsus ko'ra olmayapman. Vaziyat G'ofurov, Muhsinjon Ubaydullayev, Diyor Turopov, Abbos G'ulomov zaxiradagi Neftchi futbolchilari. Olimpik bilan bo'ladigan o'yinda ha u ham 24-inchiga belgilangan. Hozir anchagina jiddiy zarba va uchrashuv 17:00 ga, Nasaf Olimpik esa 19:00 ga belgilangan. Aynan Nasaf Olimpik o'yini turga yakun yasab berar ekan. Humoy Mirzoyevning bo'lgan zarbasini Akbar To'rayev darvoza tomon yo'llandi. To'p Joni Devorga tegib qaytdi. Mana bu yerda esa uzatmani amalga oshiradi. Top tepildi. Darvoza tomon yo'llangan zarba bo'lib chiqdi bu Akbar To'rayev. Urulla. O'rnida o'ynaydigan bo'ldi. Evet, Nurullo To'xtasinov keyingi o'yinga olib qo'yilyapti. Fozil Musayevdan maksimum foydalanilyapti. Mana bu esa Neftchining goli. Hozirgina maydonga tushgan Izzatulla Abdullayev. Men yozishga ham ulgurmadim. 82-chi daqiqada jamoasiga juda ham muhim bo'lgan gol bo'lganligini ko'ramiz, kuzatamiz. 3ta Buxoro himoyachisi parallel yugurib boryapti. Uchalasi bir-biriga ishondi, darvozabondan oshib o'tdi. Tegmaganda ham kirib ketar ekan. Kim yetkazib berdi bilmadim u, lekin qoyil maqom. Uzatma bo'lib chiqyapti. Darvozabonning 100% xatosi. Kim Zoir Jo'raboyevdir. Tanish qiyroq bo'ldi va to'p yana darvozaga kirib ketishiga ozgina qoldi va bu yerda hushtak ham chalindi. Nikola Stoichichga nisbatan faul ishlatildi shekilli. Tohir Ruziyev shunga himoyachi vazifasini o'tamoqda va hozir to'p jarima maydoniga yetkazib berildi. To'p uchun kurashish mumkin. Penalti yo'qmi? Penalti bor, penalti. Chunki juda ham qo'pol tarzda hozir o'ynadi Andrey Mishenko. Sariq kartochka ham olyapti. VAR bor. Mana yana ko'rishingiz mumkin. Ko'ryapsizmi? Ko'rmadi. Bu rost, bu aniq. Penalti bor dedi Aziz Asimov, Ahror Rizqullayev hamda. Demak, penalti Neftchi darvozasi tomon yo'llanadigan zarba. Zarba yo'llandi va gol. Sal bo'lmasa Akbar To'rayev. Ah, Akbar. Topgan to'p yo'nalishini, ammo ulgurmayapti. Buxoro esa mag'lubiyatdan qutulib qolmoqda. Buxoro sprinterlik poygasida va hozir yaxshi imkoniyat zarba uchun. Zarba! Darvozabon Akbar To'rayev. Hozir Sohib Muhammadiyev qahramonga aylanishi mumkin edi. Uchrashuv tugadi. 4ta gol tomosha